kimdir seni nochor deb bilsa, xandon otib ustingdan kulsa, tinch kuningni g'alvali qilsa, sen indama sabrdan nishon, kim ne qilsa qaytadi ishon. Assalomu alaykum. Bu dunyo chindan ham qaytar dunyomi? Bajargan xayrli amallarimiz, ba'zida bilib-bilmay qilgan yomonliklarimiz vaqti kelib o'zimizga qaytishiga ishonasizmi? Qaytar dunyoni hamma har xil tushunadi. Endi masalan kimdir otasiga yomonlik qilsa, bolasidan qaytadi qachondir. Yana kimgadir yomonlik qilsa, qachondir qaytadi. Shu narsani tushunamiz. Birovga yomonlik qilish kerak emas, o'ziga qaytib kelish mumkin. O'shaning uchun iloji boricha birovlarga yaxshilik qilish kerak. Kimgadir yaxshilik qilsa, sizga yaxshilik qaytadi. Agar qaytmasa ham mayli, lekin qaytar dunyo bor narsa. Har xil kim qanaqa amal qilganiga bog'liq. Yaxshi amal qilgan bo'lsa, ko'proq yaxshi amal qaytishi mumkin. Agar yomon amal qilgan bo'lsa, yomon amal qaytadi. Masalan, o'zim o'qituvchimandi. Qo'limdan kelgancha talabalarga bilim olishida, ilm olishida yordam berganman. Mani farzandlarimga xuddi o'zimdan ham yaxshi o'qituvchilar, ustozlar uchraganki, farzandlarim ulardan juda ham ko'p ta'lim olishgan. Yaxshi, mana hozirgi kunda o'sha mevasini yeyapti bolalarim. Qaytar dunyo degani shuki, bironga yomonlik qilsangiz ham qaytadi, yaxshilik qilsangiz ham qaytadi. Shuning uchun qaytar dunyo deyishadi. Xalqqa foydasi tegib, yaxshi mashi inson bo'lib yashasa, hammasi yaxshi bo'ladi, lekin yomonlik qilsa bu qaytadi. Kerilmagin bu dunyoning g'avg'osiga, chidolmaysan qaytsa qaytar dunyosiga. Bar, mana shu milliy teatrda 62 yildan beri ijoddaman. Bir narsaga men bo'ldim. Bu jamoa O'zbekistondagi eng katta bir oila sanaladi. San'at dargoh. Va oilada yaxshilik qilmasang, senga yomonligini o'zi keladi. Mana shuning uchun ham yaxshilik qil, yaxshilik qaytadi. Bu qaytar dunyo tushunchasi hamma xalqlarda bor. Chunki sen qilayotgan xatti-harakating, sen qilayotgan ishlaring atrofdagilar ko'radi, biladi va uni o'zlashtiradi, keyingi avlod shuni qaytaradi. Yoki eng yaqinlaringa ma'lum vaqtdan keyin qaytaradi. Yoki kichkinagina bir misol, agar 1.5 yoshar bolani oldida otasi stolni urib, tinch o'tiringlar desa, o'sha zaqot qaytadi, bola mashina uradi. Agar ota kitob o'qib, gazeta o'qib yotsa, 1.5 yoshar bola shuni qaytaradi. Otasiga o'xshab, gazeta jurnalni teskari bo'lsa ham olib o'qiydi. Bu qaytar dunyoni boshlanishi bo'ladi. O'zi aslida yaxshilik ham, yomonlik ham qaytadi deb emas, balkim kim nimani qilgan bo'lsa, albatta shuni ko'rishligini bilamiz. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimda "Fama ya'mal misqola zarratin khayra yara va ma ya'mal misqola zarratin sharra yara." Kim agar zarra misqol, hatto ulamolar aytadilar, zarra nima desa, insonni ko'zi bilan ilg'ab bo'lmaydigan, to'g'ri ma'lum bir mikroskop yoki shunga o'xshagan asboblar bilan ko'rish mumkin bo'lgan atomga o'xshagan narsani zarra deyiladi. Shu darajadagi narsani agar yaxshi ma'nosida, yaxshilik ma'nosida qilsa ham albatta uni ham ko'radi. Agar zarra misqol bir yomon amalni qilgan bo'lsa, uni ham ko'radi. Demak, yaxshilik qaytadimi, yomonlik qaytadimi degan savolga, ya'ni ko'proq qaysi biri qaytadi desa, ko'proq qaysi birini qilgan bo'lsa, shunisi qaytadi.
Nazokat. Nima deysiz? Sovg'a deyapman. Ustimga biror narsa tashlab qo'ying. Hammasini bir to'la. Ben baxtli bo'lishga haqli emasmanmi? Bolangiz bo'lgani uchun shunday deyapsiz. Ketaman oyijon. Qilmang bolam. Tuzukmi? O'zgarishlar bormi opa? Ha. Bolam sho'rlik juda qiynalib ketdi. Xudodan umid qilib o'tiribmiz endi. Yaxshi bo'lib ketar axir. Charchabsiz opa? Kayfiyatingiz ham yo'q. Nimasini aytasan? Bu Nazokat nevarangiz ko'rinmaydi? Biron joyga ketishdimi? Ketib qolgan. Qayoqqa ketadi? Bolasini olib uyiga ketgan. Voy. Nimaga ketadi? Nima bo'ldi o'zi? Hayot joniga tekkanmish. Hmm. Baxtli yashamoqchimish. Bolasini oldi-yu shartda chiqib ketib bordi. Kasal eri kerak emasmish. Qaytar dunyo degani shu bo'lsa kerak, opa. Bu nima deganing? Nimaga jahlingiz chiqadi, opa? Axir bir paytlar keksa qaynona qaydatingizni yolvorishlariga qaramasdan,
Toshakka mixlanib qolgan pochchammi? Tashab ketgansiz masmi deysiz? Bo'ldi bas qil, gapirma. Kelindan xafa bo'lishdan avval o'tgan kunlaringizga bir nazar solsangiz bo'lardi opajon. O'zi shunday ham bo'larim bo'ldi, eslatma, gapirma. Hozir bizi bir hayotiy voqeani guvohi bo'ldik. Men ko'rib ta'sirlandim albatta, chunki insonning boshida ko'p voqealar bo'lishi mumkin. Mana shu yigit betob bo'lib qolgan ekan, 2 yil bu singlimiz qarabdi. Agar singlimiz bu voqealar haqida ijobiy taassurotga ega bo'lganda edi, kelin sifatida bu voqea bo'lmasdi. Bu o'sha oilada shu qaynana kelin o'rtasida munosabatlarda qaynana o'zini qanday tutgani, qanday hayot kechirgani, er-xotin munosabatlari qanaqaligini bilib bilmay gapirib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni qaynananing qilgan ishini kelin qaytaradi qachon? Buni eshitib miyaga joylab olgan, buni dasturlab olgan kelin sabr kosasi to'ladi va shu unga aytadiki, bu tasha, chunki bu voqea bo'lgan ekan hayotda. Mani qaynanam qilgan ekan shuni, o'zini qaynana qaynatasiga nisbatan. Nima uchun men qilmayman, men ezilib ketdim-ku degan fikr unda mustahkamlanib boradi. Kun, oy, yil ichida. Keyin oxiri sabr kosasi to'lib, bu endi chiqib ketadi bolasini olib. Chunki eri kasal bo'lgandan keyin, bu yarim yildan keyin ham shu qaynanasining ishini o'ylayvergan. Tashab ketgan, tashab ketgan, tashab ketgan. Endi bizada bir psixologiyada bir gap bor. Agar sen bir yil men qoraman, qoraman desang, o'shani bir yildan keyin qop-qora bo'lib qolasan degan gap ham bor-da. Bu mana shu masala. Ya'ni qaynanasini unga yomon ta'siri bo'lgan. Albatta, mana bu dunyoni Alloh taolo biz boshida aytdik, imtihon uchun yaratgan. Biz o'zimizni xohlagan qarchimiz bilan o'lchashlik uchun emas. Balki ba'zi bir insonlarni yaxshiligini ustida, ya'ni ne'matlarni ko'proq berib sinash mumkin. Ba'zilarni esa sal torroq berib sinash mumkin. Ba'zilarda esa hozirga aytayotgan ana misolimizga o'xshagan ba'zi bir insonlarni o'sha bir kasallik bilan sinab ko'rish mumkin. Agar biz mana shu o'rinda sabr qila olsak, inshaalloh mana shu dunyoda ham uni yaxshiligini ko'ramiz, oxiratda ham uni savobi bor. Ammo biz o'zimizcha mana shu 2 kunlik dunyo deb agar aldanib qoladigan bo'lsak, mana hozirgi voqeaga o'xshagan ertaga bir pushaymonlik bo'ladi, endi pushaymonlikni endi davosi bo'lmay qoladi. Ya'ni uni o'rnini biror bir narsa bilan to'ldirish imkoni bo'lmay qoladi. Shuning uchun avvalambor hayotimizni g'animat bilaylik va Alloh go'zal, buyuk, chiroyli zot bizga qanday taqdirni loyiq ko'rgan bo'lsa, biz shunga rozi bo'lib, faqat bundan hikmatini qidirsak, inshaalloh hammasi yaxshilikka bo'ladi. Ammo illat qidirsak, Alloh saqlasa unda bu ishlarda biz bilmagan hikmatlar, ya'ni foydalar bor edi. O'sha foydalarni biz ko'ra olmaganligimiz uchun hozirgi o'xshagan pushaymonlikka yuz tutishligi yoki inson bir umr keyin afsus nadomatga qolishligi mumkin bo'ladi. Chunki imkon qadar biz yaxshiliklarni Xudo xolasa umid qilaylik va mana shu keng dunyoda ko'nglimizni ham keng qilib, yaxshiliklarga yuzimizni qaratib, ya'ni faqat yaxshilikni umidida Xudo xolasa yashab boradigan bo'lsak, har bitta ishda inshaalloh bizga yaxshilik bo'ladi.
Yozda birdan ahvollari keskin yomonlashib, og'ir ahvolda bolnitsaga tushdik. Endi u payt kichkina operatsiyalar qilindi, keyin yana ishlayman dedi. İşga tushib ketdi, 3 oy yana ishladi. Keyin noyabr oyida og'ir ahvolda yana bizga shotga viloyat onkologiya dispanseriga murojaat qilishga majbur bo'ldi. Operatsiya 6 soat bo'ldi. Hammamiz qarindosh urug'lar bilan kutib o'tirdik. Tugashini tugagandan keyin reanimatsiya olishdi. O'ziga kelgandan keyin yaxshi deyishdi. 3 kundan keyin yana og'irlashdi. Yana operatsiya deyishdi. Endi bu safar biz uje va'da bermaymiz. Nima deganda ahvoli og'ir, ketma-ket narkoz qanday chiqadi deb. Keyin men aytdim, yo'q, bular yashash kerak. Nima deganda rosa ko'p savob ishlar qilgan o'zlari o'tuvchi necha-necha uylarni saqlab qolgan odamlarni qutqargan. Yashash kerak, yashaydi deb turib oldim. Duo qilib o'tirdik hammamiz. Fakirlerimize min rahmet. Ağır ahvalda kelganman. Mana hozir sizdan bemalol gaplashib o'tiribman. Shularga min rahmet. Bu bolnitsaga tushgan odam qattiq tushkunlikka tushar ekanda, o'zingizdan voz kechib, siz shu insonni qutqarishingiz kerak. Maqsad shu faqat bo'ldi. Boshqa hech qanaqa maqsad bo'lish kerak emas deb o'tdi. Yoshlar turmush qurayotganda ular o'zi bilish kerak, shu og'ir kunda ham, yaxshi kunda ham nimaga ular yaxshi kunda sizga kerak bo'ladi, sizga mehr beradi, bolalaringizga ota, yomon kunida siz qanday ularni tashab qo'yasiz? U noto'g'ri narsa, umuman u aqlga sig'maydigan narsa. Sabr kerak odamga. Sabr qilsangiz, Xudoim hamma narsani beradi. Rafiq ham bo'lmasa oyoq o'tirish jarayoni sal kechiroq bo'lardi. Hayot yutug'i bu. Hayotda bunaqa yutuq hammaga berilmaydi. Yaxshi er, yaxshi xotin maqomini olish hammaga emas ekan. Chunki hayotda ko'rdim. Sog'ini ham, misqini ham hammasi yonida turdi. Qanaqa ahvolda kelmay, yonimda turdi. Yaxshilik baribir qaytadi. Yomonlik qilgan odam birovning diliga ozor berib o'zing omon qolaman deb o'ylamagin hech qachon, hech qachon. Tanajaning sog' bo'lishi mumkin, badaning yaxshi bo'lishi mumkin, lekin dil, mana bu yurak, mana bu miyasi hech qachon omon qolmaydi. Ba'zida bir-birimizga zulm qilamiz. Yomon gaplarni gapiramiz, ba'zida yomon gaplarni gapiramiz. Lekin men guvohi bo'lganman. Bir kishini g'ibat qilib, orqasidan gapirib, nohaq so'zlarni aytib, seni haqorat qilganlar nohaq bo'lgani uchun guvohi bo'lganman. Ertasiga yuzlariga yara tashib ketganlarni ko'rganman. Balki bo'lsa yomonlik qilganim uchun qaytar dunyodir bu. Balki. Inson psixologiyasi, ruhiyoti juda murakkab va qarama-qarshiliklar bilan to'la. Chunki u tug'ilishdan olgan dastur, keyin tarbiya, unib o'sish
muhabeyinde olgan dasturla şekillenedi miyede. Misal için şunun neticesi de onu mene payda buladı. İnsanı mene türlü tuman. Mesela ben hazır uzunmu sizge tadım kılıyordum. Lekin hakiki men başka, tabii men başka. Lekin bazı bir adamda bitti mene de kaladı. Ben hak mandıp turadı. Mani bogan turganim şu dedi. Bula adashkanlar hayotda. Çünkü bulan terbiyesinde cüz'i hatalı bugün. Yok ki tolgandan keyin ibret, örnek oladigan adamları mana şu kıyafaga sop koygan onu. Mesela otası kaytargan hamma işi 10'tadan 8'tasına oğul kaytaradı. Yok ki onanı hulqi odobini qiz qaytaradi. Demak, bolani yoshligidan biz tayyorlab chiqishimiz kerakki, bu tayyor shakllangan yoshiga munosib harakat qiladigan darajada bo'lish kerak. Bu dunyoda har bir odam juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Nega? Chunki qilayotgan ishimiz, aytayotgan so'zimiz o'zimizga qaytib qolishligi ehtimoldan xoli emas. Hatto ulamolarimiz aytadilar, haligi tuhmat ma'nosida bir odamda yo'q narsani gapirish ma'nosida ehtiyot bo'lish bobida keltiradiki, agar bir odamga nisbatan bir odam bir noto'g'ri gumon qildi yoki tuhmat ma'nosida aytildi, o'sha odam agar mana shu illatda bo'lmasa, albatta gapirgan odamni o'zi hayotda mana shu illatni o'zida ko'radi dedi. Masalan, bir odamga aytsak-ki, mana shu odam toza muttahamda yoki o'g'rida dedi. Lekin u odam hayotida o'g'ri emas, muttaham emas. Bilsin, o'shani gapirib qo'ygan odam hayotda o'zi o'g'ri bo'lib qoladi. Shu qilgan aybi uchun Alloh taolo jazo ma'nosida albatta o'shani mana shu ko'chaga yuritib qo'yadi. Hayotning mazmuni nimada? Boshqalarga xizmat va yaxshilik qilishda. Onamiz doimo aytadilar, bolalarim, sen shu zamonda farzandisan. Sabr qilgin, chidagin. Şükür kılıp yaşayın derdiler. Şimdi hazırda hareket etkenimiz de noşkürlük kılış bazı bir insanlara has bulup kaldı da. Hayattan nalış. Ne gene alıysan? Çünkü kinçliğini görme kendi. Ürüşten ki yenge o çerçilik kem bağlantılık kayıtlarda yaşayanmış. Koçuda oynayıp yürüp tukulgan donlarını alıp yürürdük. Tırpalarda tukulgan donlarını topup o şeylerini yürürdük. Ha, şu kadar zamanlarını koruyamayız da. Şimdi hazır gibi münem takkoslaş yer bilen Osmanlıca farkı vardı hazır gibi hayatımızda. Şimdi kadirge yeterliydiyim ben de. Aynısı yaşlarımız. Ezgulik ve yovuzlik ortasında her daim hayatta kuraş ketken, Alpamış'tan tortu, hemme dostanlarda kuramız. Her daim ezgulik galiba kazanadı. Çünkü ezgulik ki intilgen kahramanlar barligi uçun. Alpamışlar barligi uçun. Yoki farfatlar barligi uçun. Bula hayatta yutup çıkadı. Ve şu arkali hayat devam etedi. Demek her daim ezgulik yovuzlik üstüden galiba kıyan. Bunun için bize yaş avladını mana şu narsada hoşyar bulup fakat ezgulik yolu da ve ezgulikini himaye kılıp yaşayışken örgütüşümüz gerek. Eğer insan ustaz bilen yani şu maslahat koy, nasihat koy odam bilen birge yürürken uzudan yaş kodda bilen. O yaşıge karaptan taşkarı ertekine mi buluşu geçe bilip baradı. Hamma mesele uzun boş karışkı bağlı. Hamma narsa erkak va ayol psixologiyasini bilishiga bog'liq. Shaxs nuqtai nazardan bir odam ikkinchi bir odamga zulm qilgan bo'lsa, albatta zulm qilingan inson o'zini haqqini olmaguncha ikkinchi odam hisob-kitobidan qutilmaydi. Xuddi shuningdek bir odam ikkinchi odamdan qarz olgan bo'lsa-yu, agar u qarz egasi o'zini haqqidan kechmaguncha Alloh uni haqqini kechib yubormaydi. Shuning uchun imkon qadar bizi xalqimizda bir yaxshi so'z bor. Bir odamga baho berayotganda bu odam yaxshi odam. Uni yaxshiligi lavozimida, egallab turgan lavozimida yoki kasb kamolatida emas, balki o'sha oilasida, ota-onasi bilan yoki oilasi bilan yoki atrofdagi insonlarga qilayotgan oliy janobligidan kelib chiqib, mana shu odam yaxshi odam degan bahoni berishadi. Nimaki yaxshilik qilsak, albatta u ham qaytar ekan.
Demek ki yomonlik qilsak u ham qaytib qolishlik bor ekan. Demek bundan xulosa faqat yaxshiliklarni ustida turishimiz kerak ekan. Har kimki vafo qilsa vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmaga yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa jazo topqusidir. Oddiy insonlar shunday der ekan. Borida shukr qilamiz, yo'g'ida sabr. Donishmandlar esa borida baham ko'ramiz, yo'g'ida shukr. To'g'ri, hamma ham donishmand bo'la olmaydi, lekin o'zimiz uchun va kelajagimiz uchun xayrli ishlar qilaylik, inson bo'lib qolaylik. Bugun yana bir bor o'ylab ko'ringa, baxt o'zi qayerda? Baxt avvalo oilangdagi senga bo'lgan mehr oqibatda. Baxt bu jamoadagi bir-biriga bo'lgan munosabatda va jamoadagi sening o'rning qanday bo'lishida. Baxt insonni o'zaro munosabatida g'amxo'rlik, qayg'udoshlik, mehr-muhabbatning eng oliy cho'qqisi. Baxt. Men uchun baxt shu ishlab uyga borganimda ochiq chehra bilan kutib oladigan itoatli ayolim borligi va yer ko'kka ishonmaydigan farzandlarimni borligi men uchun eng katta baxt.